çağır. Mutfağın dengi rızkımız donuyor burada. Sizi görüyor adam boy bozuyor. Hazır yana bir mehmonimiz taklif qilsa ham bo'ladi. Mehmon taklif qilamiz, ha? Juda ham yaxshi. Doniyor G'oyipov deganda qanaqadir popsa bir narsa bo'lish kerak edi. Sizni xorijiy qo'shiqlarni ijrochi sifatida bilamiz. Já não estás mais a meu lado, e se já não pode ver-te, sou príncipe de deter-te, lara sofri sofri mais. E se já não sou mim, dove me estiste, adorar-te para mim. Para eligió, ese si ya no puede verte, ese si ya no debo verte, erta laptan salonga. Salomat bo'ling, salomat bo'ling, rahmat. Ertalabdan salom. Va alaykum assalom. Zo'r musiqa, mening yoshligim bu. Doniyor, yana bir bor xush kelibsiz. Mikrofonni olasiz. Qayerlardan so'raymiz, nimalar bilan bandsiz? Bilamiz, qo'shiqlar kuylayapsiz. Avvalambor assalomu alaykum. Zo'r TV ijodkorlariga hammaga zo'r kayfiyat tilagan holatda. Xo'p, hozirgi kunda ijoddamiz. O'zimda hozir yangi qo'shiqlar ustida ishlayapmiz. Qolaversa hozirgi kunda yaqin kunlarda klip ishlash jarayonlarimiz bor hamda televideniyaga taqdim etish harakatlaridamiz. Juda ham yaxshi. Endi nafaqat qo'shiq kinolarda ham hamkorlik sezyapman sizda. Telekanallar bilan hamkorliklar sezyapman. Boshlovchilik ham qilyapsizmi? Yo'q. Boshlovchilik qilish yo'q. Aktyorlik mahoratida qandaydir qirralarim ochilib qoldi shekilli. Mana shu kino seriallarga taklif qilishdi. Bo'lib o'tgan Adolat tarozisi kinofilmida Mardigor ayol kino serialida, yaqin kunlarda Qora quti, Qora quti kino seriali suratga olinyapti shu yerda ham. Juda ham soz, juda ham soz. Biz xursandmiz, lekin men bugun juda ko'pchilik yurtdoshlarimiz o'z tavallud topgan kunlarini nishonlayotgan ekanlar, ularga sovg'a tariqasida sizni qo'shig'ingizni taqdim etsak go'zal bo'ladi deb o'ylayman. Lekin biz mana shu barcha tabriklarni Doniyor G'oyipov ijrosidagi ayt go'zal bir qo'shiq bilan sovg'a tariqasida taqdim etamiz. Tinglaymiz do'stlar. Bugungi barcha yurtdoshlarimiz tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Labindagi asal bolni oshiqlaring menday zormi ay ay Oshiq bo'ldim gul yuzingga, mayus qonim bu ko'zingga bay
sağ olun. Afarin. Doir G'aipov, ko'rganimizdan xursandmiz, ijodingizga omad, juda ham go'zal tarona va yuqori kayfiyatlashganingiz uchun alohida tashakkurimizni izhor etamiz. Rahmat, salomat bo'ling.